keyin sevinch reklama qilib aldab chaqiryapsiz deb o'tirmanglar. Sonlari juda ham cheklangan. Ustimdagi jinsi ko'ynagimni buni dvoykasidan olib keldim, esingizda bo'lsa. Ko'ynakli variantdan keldi. Yubqa badaninglarni gapirtirib yuboradigan, yumshoqqina materialdan tikilgan ko'ynaklarimiz keldi. Belbolari bor, cho'ntak qismlari ham bor. Qizlar bemalol pulinglar ham, telefoningiz ham sig'ib ketaveradi. Kichkina dekoratsiya qilinmagan. Oldilari knopkali, emzikli ayol qizlarimiz bo'lsa, вообще ideal turadi. Undan tashqari homilador ayol qizlarimiz kiysa ham, haqiqatda ko'ynaklardagidek yuraginglarni siqmaydigan variantda bo'ladi. Men sizlarga hozir belbog'larni yechib ham ko'rsataman. Mana ozgina yechib olsanglar, sal svobodniy ham turadi. Ja belinglarni siqib kiyib olishinglar shart emas. 3 xil variantidan bor. Ustimdagi atirgulli varianti, bunaqa sal yirikroq variantlaridan bor. Xohlasanglar mana bunaqa ko'k variantini o'zidan bor. O'rtoqlar 3 xil varianti faqatgina Dilmuz Beruniy Eko filialimizdan bugun kecha 23:00 gacha kelib shu ustimdagi ko'ynagimni bor yo'g'i 235 ming so'm evaziga xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Buni dvoykasidan kutayotganlar, endi ko'ynagidan ham bitta-bitta olib qo'ymasanglar bo'lmaydi. Hamma hammalarni do'konimizga o'tib qolamiz. Manzilimiz bo'lsa shundagina Eko bozori yonginasida joylashgan.